O'tgan asrlarda Yevrosiyo mintaqasidagi eng yirik va qudratli davlatning asoschisi Sohibqiron Amir Temur vafotidan so'ng avlodlarga dahshatli bashorat qoldirgan edi. Ana shu bashorat 1941 yil 21 iyundan 22 iyunga o'tar kechasi hayotda o'z isbotini topdi. O'sha mashhur va mash'um kunlarning guvohi bo'lganlardan bugunda faqatgina kino tasvirchi va rejissyor Malik Qayumov hayot. U olgan tasvirlar hamda hikoyalari ushbu filmga asos bo'lgan. Amir Temur qarg'ishi. O'sha kuni ertalab soat 7:00 hamma g'ura amriga yig'ilgan edi. Boshidanoq ish yurishmadi. Avvaliga qabr ustidagi toshni ko'tarish uchun o'rnatilgan moslama sinib qoldi. Oqibatda toshni qo'lda santimetrlab siljitishga majbur bo'lishdi. Faqat tushga yaqin toshni olishdi. Lekin uning ostida hech narsa yo'q edi. Ayrimlar Sohibqiron qabrini boshqa joydan izlash kerakka o'xshaydi deyishdi. Ekspeditsiya a'zolaridan ba'zilari boshlari aylanayotganidan shikoyat qila boshlashdi. Qabr ichidagi tuproqni olishganda esa tagidan yana 3 kichik marmar tosh chiqdi. Hukumat delegatsiyasining tashrifi bois ish bir muddatga to'xtatildi. Hukumat a'zolari ekspeditsiyadan g'alaba raportini kutishar, lekin hozircha olimlarda xursand qilarli hech qanday yangilik yo'q edi. Usmon Yusupov, tadabbur sekretari, Shakar Kompartiya O'zbekiston. Usmon Yusupov, Abdurahmonov, Yo'ldosh Oxunboboyev, olimlar, yozuvchilar kelishgan edi. Ularni faqat 5 daqiqaga ichkariga qo'yishdi. Были ученые, писатели. Их пускали на 5 минут. Moslamani qozlashning imkoni bo'lmagani uchun ikkala toshni qo'lda ko'tarib olishdi. Toshlar tagidan tobutning qop-qora qopqog'i ko'rindi. Birdaniga barcha chiroqlar o'chib, havo yetishmay qoldi. Shu sababli tanaffus e'lon qilindi. Это было где-то 2 часа дня. Я уже решил чай попить. Bu paytda soat 2 edi. Men choy ichib olmoqchi bo'ldim. Shunda 3 старика. Ustada 3 chol o'tirishgan ekan. Salom berib davralariga qo'shildim. Ular mendan Amir Temur qabrini ochishga aloqang bormi deb so'rashdi. Men hazillashib, bularning boshlig'i menman. Mening ruxsatimsiz hech ish qilishmaydi dedim. Qariyalardan biri qabrni hali ochmadinglarmi deb so'radi. Yo'q degan javobini eshitgach, ochmanglar. Yo'qsa urush boshlanadi dedi. Bu gapni qayerdan oldingiz? Hayron bo'ldim men. Mana bu kitobda yozilgan deyishdi, qalin kitobni ko'rsatib. Men o'qishga ruxsat so'radim. Til bilsang o'qiy qol deyishdi qariyalar. Kitobni qo'limga oldim. Unda Sohibqiron ruhi bezovta qilingan kun urush boshlanadi deb yozilgandi. Qabr toshdagi yozuvlarni, so'nggi kunlar voqealarini bir-bir ko'z oldidan o'tkazgan Malik Qayumov kitobdagi so'zlardan ekspeditsiya rahbarlarini xabardor etdi. Kariniyazov, значит, говорит Семёнову, Семёнов va men qariyalar oldiga bordik. Chollar choy quyib uzatishdi. Bir piyola choy ichgach, Niyoziy kitobni o'qdi. Navbati bilan Ayni va Semyonovlar ham o'qib chiqishdi. Lekin bo'lmag'ur gap degandek qo'l siltab qo'ya qolishdi. Ayni esa qariyalarni forchalab bo'ralab so'kkancha qo'lidagi xastasini o'qtalib qo'yishga tushdi. Qariyalar xafa bo'lib boshlarini kam qilgancha turib ketishdi. Отлично. Ayni прочел, Семёнов прочел. Отнеслись к этому, так сказать, ерунда. И они начал их оскорблять по-фарси. И начал палками свою
гнать их. И он сделал так, что эти люди, обиженные, оскорбленные, встали и ему сказали пару теплых слов и ушли. Gangib qolgan Qayumov bir muddatdan so'ng o'ziga kelib qariyalarning ortidan chopadi. Lekin ularni topolmay iziga qaytadi. So'rab surishtirib, ko'pchilik kitob haqida ham, bashorat haqida ham eshitganligini, lekin kitobni hech kim o'z ko'zi bilan ko'rmaganligini bilib oladi. Yozma ruxsat qilinib, unga muhr bosiladi. Эта книга существует. Bu kitob mavjud, lekin uni ko'rish, ayniqsa o'qish barchaga ham nasib etavermaydi. Buning uchun Allohning xohish irodasi zarur. Yo'ldan adashadi, xuddi siz aytgandek. Tushdan keyin soat 3:30 xilxonadagi chiroqlar yana yonadi. Hamma tarixiy voqeaga guvoh bo'lish uchun qabr tepasiga yig'iladi. Михаил Михайлович спустился. Герасимов қабір ішіге түшіп, табыт қапқағының яғачларыны битті-биттеден қопарып, тепеге ұзатып тұрды. Табыт ішіде келбетлі, басавләт инсанның, сахып Құран Әмір Темурның жасады бар еді. И потом лежал какой-то могущественный человек, великий полководец. Он производил такое впечатление, что это действительно великий человек, большой человек, высокий. Он, наверное, был где-то 1.80 м, 1.90 м. И голова была вот такой. Қабрдаги ун ояк сиягининг тизза қисмидаги жароҳат изи, бош чаноғидаги 7-чи бўйин умуртқа сиягининг барча Темуриylar наслига хос бўлган ҳолати ҳаммада Амир Темур қабри топилганлигига ишонч уйғотди. Экспедиция ўз мақсадига эришди. Айни начал кричать. Айни, ура, мен ҳақ бўлиб чиқдим, деб бақира бошлади. Семенов уны джингина кузатып чырарды. Семенов сидел спокойно, говорил, я с тобой спорил, потому что книги написаны, вот. Шу куны иш кеч киргунча давам етті. Мезмоханыге қайтышканда барчы чарчаган болса да, кайфият кутаранки еді. Радиодан түрлі тілларда совет алымлары Амир Темур қабрыны тапшкан хақыда хабарлар берілерді. Начали ловить приемник. У Кима был вот такой приемник. Кинохроникачылар директора Кимнинг радиосы бар еді. Шу радионы ештіп отыргандик. Бірден инглисе хабар беріп қолышты. Ким базырак инглисе білар еді. Ранге оқарганча ұмыс бошланыпты, деді. Он стал бледным. Игорь Шез Николаевич начал забить война. Гитлер напал на Советский Союз. И мы просто настолько растерялись, съемочная группа. А Айни, дом Айни, который погнал этих людей, hammamiz hayajon va qo'rquvdan dong qotib qoldik. Qariyalarni haqoratlab quvib solgan Ayni bir burchaklab tutgina o'tirardi. Men qorin yoziga telefon qilib, qora aka, urush boshlanibdi dedim. Usmon Yusupov qo'ng'iroq qilib, barcha ishlarni to'xtatib, Toshkentga qaytishni buyurdi. Кореньязов уже позвонил Усман Юсупу. Тот сказал, закрой эти экспедиции, возвращайся в Ташкент. Экспедиция давамыры тупленген барча материаллар, ясадлар қалдықлары махсус кутыларге жойланып, Москваге жунатылды. Малик Каюмов фронтке жунатышларыны сурап ариза берді. Бұны харби тасвирчи сипатыда алышты.
frontga jo'nab ketish oldidan u qariyalar bilan bo'lgan voqeani Usmon Yusufga so'zlab berdi. Он Карениязу вызвал к себе в кабинет и выдал ему, почему ему не доложили. Усмон Юсупов Карениязуни қабулига чақириб, "Нега мени бу воқеадан хабардор этмадинглар?" деб сўради. Карениязу ўзини оқлаганча, "Буларнинг барини эътибор беришга арзимайдиган гаплар" деб ўйлаган эдим, деди. "Надо было мне об этом доложить." Lekin Usmon Yusupov ham Kremlni dahshatli bashoratdan xabardor etishga botina olmadi. Malik Qayumov frontga ketar ekan, mash'um urushning boshlanishida o'zini ham aybdor ketardi. U qanday bo'lmasin, mamlakat rahbarlaridan biriga uchrashib, bor gapni aytib berishni ko'ngliga tugib qo'ydi. Rjev yaqinida turganlarida shu yaqin atrofda Marshal Zhukovning qo'mondonlik punkti joylashganligidan xabar topgan Malik Qayumov u bilan uchrashdi. Zhukov meni iliq qarshi oldi, hatto choy ham quygan. So'ng rostdan ham Amir Temur qabrini ochishda qatnashganmisiz deb so'radi. Men paytdan foydalanib qarg'ish va bashorat haqida ham so'zlab berdim. Urushda g'alaba qozonish uchun Sohibqironni qayta dafn etish kerak dedim. Sovetskiy soldat v armiya ne pobeждает. Надо его перезахоронить. Zhukov Malik Qayumovning gaplarini diqqat bilan tingladi va qulay fursat bo'lishi bilan Stalinga bu haqda xabar berishini aytdi. yil avgustdan 1942 yil oktyabrgacha Gerasimov Amir Temur va uning farzandlari qiyofasini tiklash bilan mashg'ul bo'ldi. Bu juda termashaqqat va oddiy qilib aytganda mayda ish edi. Bosh chanoqlarining har bir nuqtasi, santimetri diqqat bilan o'rganib chiqilardi. Gerasimov har bir qiyofani tiklash uchun 400 dan ortiq mitti maketlar yasardi. Fanlar akademiyasi rahbariyati Gerasimov ishini tezroq yakunlashni so'raydi. U barcha zarur narsalarni uyiga olib kelib, kuni-tun tinmay ishlaydi. yil avgustiga kelib frontda vaziyat juda keskinlashadi. Qrim dushman qo'liga o'tadi. Frontning asosiy neft va oziq-ovqat ta'minotchilaridan bo'lgan Kavkaz bilan aloqalarning butunlay uzilib qolishi xavfi yuzaga keladi. Stalingradda ham qaqshatqich janglar borardi. 1942 yil oktyabrda Malik Qayumov yana Marshal Zhukov bilan uchrashadi. Zhukov bergan va'dasining ustidan chiqqandi. Zhukov при встрече Сталина об этом рассказал. Zhukov Stalinga bergan bashorat va qarg'ish haqida gapirib bergach, u Usmon Yusupovga qo'ng'iroq qilib, Amir Temur va farzandlarini qayta dafn etishga ko'rsatma beradi. Temura i его сыновей. Gerasimov Amir Temur qiyofasini yaratish bo'yicha ishlarini yakunladi va butun dunyo Sohibqironning qiyofasini ko'rishga muyassar bo'ldi. 1942 yil 15-noyabrda hukumat komissiyasi Amir Temur xokini qayta dafn etish to'g'risida qaror qabul qildi. Gerasimov barcha hisobotlarini va olib kelingan buyumlar, jasadlar qoldiqlarini komissiyaga topshirdi. Lekin qayta dafn etish marosimi oradan bir oy o'tibgina amalga oshirildi xolos. Shuncha vaqt jasadlar qayerda saqlangani haqida birorta hujjat mavjud emas. Ayrim taxminlarga ko'ra, Amir Temur xoki joylangan harbiy samolyot bir necha kun davomida front chizig'i bo'ylab uchib yurgan.
boshqa taxminlar esa Sohibqiron xalqi o'rta osiyolik musulmonlardan tuzilgan diviziyalardagi askarlarning jangovar ruhiyatini ko'tarish uchun frontga olib kelinganini bildiradi. 1942-yil 20-dekabrda Amir Temur xalqi qayta dafn etildi. Bajarilgan ishlar fors, o'zbek, rus va ingliz tillarida Xitoy siyohida 17-asrda yasalgan Samarqand qog'oziga yozib borildi. Hukumat komissiyasi a'zolari tomonidan imzolangan ushbu hujjatlarning bir nusxasi germetik qutiga solinib, Sohibqiron xalqi yoniga qo'yildi. Tasodifni qarangki, Amir Temur qayta dafn etilgan kunning ertasigayoq frontdan dushman chekina boshlagani haqida xabarlar kela boshladi. Stalingrad ostonasidagi janglarda o'nlab dushman diviziyasi yo'q qilinib, 60 ming kishi asir olinadi. Захоронили, и первая победа была под Амир Темурни қайта дафн этишгач, Сталинградда дастлабки ғалабага эришилди. Шунақа гаплар. 1943-йил Самарқандга yana ekspeditsiya yuboriladi. Kursk jangi arafasida Stalin Go'ri Amir maqbarasida ta'mirlash ishlarini olib borish uchun 1 million so'm ajratish to'g'risidagi qarorni imzolaydi. O'sha paytlarda bu pulga 16 tank yasash yoki butun boshli diviziyani bir oy davomida kiyim bosh va oziq-ovqat bilan ta'minlash mumkin edi. Ekspeditsiya a'zolaridan biri Amir Temur qabrini ochib unga kelajak avlodlarga murojaatnoma bitilgan kapsula joylashni taklif etadi. Lekin barcha endi biror bir aqlli inson 1941-yilgi ekspeditsiya a'zolari xatosini takrorlashga botina olmaydi degan xulosa bilan bu taklifni rad etishadi. Malik Qayumov o'z kinokamerasi bilan Berlingacha bordi. Qizil maydondagi g'alaba paradini tasvirga tushirdi. Insoniylik nuqtai nazaridan nafaqat buyuk shaxslarning, balki oddiy odamlarning ruhini bezovta qilish ham gunoh. So'ngsiz o'rnida Stalin Sohibqiron ruhini bezovta qilishga boshqa jur'at etolmadi. Ermitajda Temuriylar davri tarixiga bag'ishlangan ko'rgazma bo'lmadi. Ayni Temur haqida roman yozmadi. Amir Temur qabrini ochish paytida olingan tasvirlar bugun ilk bor ushbu filmda namoyish etildi. Film 2004-yil Jizzax viloyat teleradiokompaniyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Darmon Ibrohimov, dublyaj rejissyori Ravshan Yo'ldoshev, video muhandislar Zokir Majjonov, Farhod Toshpo'latov, O'tkir Jumashev, matnlarni tasvir ortidan Erkin Shermonov, Dilmurod Abdurahimov o'qishdi. Muharrir Nargiz Qosimova, badiiy rahbar Husan Ermatov.